Şuna şuna. Prabege 346 kilometr. 346 kilometr yürgen ekan. Görünüş yazlar, sasyanasa. Görüp durganingizdek. Xo'p, yili 2008-yil ekan. Görünüşlari. Mirzaga xos. Sartmasaga. Sotamiz dedilar. Xo'p, kimni qiziqadigan bo'lsa, mana ana shu telefon nomerlarga telefon qilib ma'lumotlar olishingiz mumkin. Xo'p, bu mashinamiz Navoiy viloyati Qiziltepa tumani, xo'p, Bo'ston shahrida turibdi. Ideal holatda ko'rinishlari. Tom qismi. Xo'p. Navoiy mashina bozoriga tinkala yaqinda 50 million so'mda savdo bo'lgan ekan, bermoqdilar. 55 millionga sotmoqchi ekanlar. Xo'p. Balonlari, xo'p, yo'nish qo'yilgan. Yo'nish diska balon qo'yilgan. Xo'sh, metan bor. Metan 65 talik. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, boyagi nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Barcha ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.